17-ci əsr Cəxan mənəviyyətinin büyük siması Nizamuddin Mir Əlişer Navoiy Hicri 844-cü il Ramazan ayının 17-ci günü Yani miladi 1441-ci ilinin 9-cı fevralidə Xıratda tuğulgan Əlişer Navoiy 4 yaşıda Mazmunan puxta satırlarını yod ola başlayan 7 yaşıdan başlap müstakil baytlar bitgan Bu büyük kalam sahibi yaratgan asarlarının umumi sonu 4585 tane tashkil etadi U butun she'riy, nasriy, tarixiy va ilmiy ijodida jami 31 janrda asar yaratgan. Navoiyning oxirgi asari Mahbubul Qulub, ko'ngillarning sevgani risolasidir. Alisher Navoiy 1501 yilning boshida 60 yoshida vafot etdi. Menga qilsa yuz jafo bir qatla faryod aylamon elga qilsa bir jafo yuz qatla faryod aylaram Şer zavqı və istedadı ertə uyğanan Alisher Ariduddin Attorning Mantiqut Tayyir əsərini yod olgan. Şərafuddin Ali Yazdi nəzərə düşgan. Mavlono Lutfi yosh şair istedadiga yuqori baho bergan. Kamol Turbati etirofini qozongan. Navoiy ijodi ixlosmandlari uning barcha g'azallarini to'plab ilk devon tuzdilar va bu devon tarkibiga Badoi ul Bidoi, Navodir un nihoya kabi devonlarni ham kiritdilar. Shoir lirikasi 50 ming misradan ortiq bo'lib, u 4 devondan tashkil topgan g'aroyib usg'arga kiritilgan. O'zbek shoiri, mutafakkir va davlat arbobi Nizomiddin Mir Alisher Navoiy Temuriylar saltanatiga tegishli Xorazm mulkining markazi Xorotda 1441 yil 9-chi yilda tug'ilib, hayotining asosiy qismini shu yerda o'tkazgan. Navoiyning otasi G'iyosiddin Bahodir Temuriylar xonadoniga yaqin bo'lgan. Navoiy dahosi tufayli insoniyat tarixida dunyoning turli joylarida yashayotgan turkiy xalqlar yakqalam qilindi. Millat ma'naviy merosi umumjahon xazinasidan mustahkam o'rin oldi. Mustaqil O'zbekistonda Navoiyni anglash davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Respublikadagi eng yirik viloyatlardan biri va uning markazi O'zbekiston davlat mukofoti, O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Til va adabiyot instituti, Opera va balet akademik teatri, Samarqand davlat universiteti va boshqa yuzlab madaniy-ma'rifiy muassasalar Jamoa xo'jaliklari ushbu ulug' shoir nomi bilan atala boshladi.